Thank you.
гасите хода. Ortaga sportchi, sportchi ortaga. Ogohlantirish ko'k belvoli sportchiga. Agar shu musobaqa mobaynida yana taqiqlangan usul bajarsang, 1 yilga chetlashtirilasa musobaqa. 1 yil. Bu joyda ko'k belvoli sportchi nokaut bilan g'alaba qozondi. Chaqir Doston. Hey, hey. Bayes. Bu jangimizda texnik nokaut ustunligi bilan ko'k burchakdagi sportchi g'alaba qozondi.